Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana davlat tomonidan qo'yilgan Qo'yliq vodiy petagidan Toshkent Moskva, Toshkent Sankt Peterburg avtobuslarimiz, xudo xohlasa, yo'lga chiqib ketadi. Aka ukalar, ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Toshkent Moskva, Toshkent Sankt Peterburg комфортный avtobuslar, aka ukalar. Mana aziz vatandoshlarimiz, xudo xohlasa, yo'lga chiqib ketadi. Qo'yliq vodiy petagidamiz, aka ukalar. Davlat tomonidan qo'yilgan avtobuslarimiz, xudo xohlasa, yo'lga chiqib ketadi mana. Toshkent Moskva, Toshkent Sankt Peterburg, Toshkent Krasnodar ham bor, aka ukalar. Toshkent Rostov, Toshkent Yekaterinburg. Ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz. Rossiya, O'zbekiston. Murojaat qilaverasizlar, aka ukalar. Faqat davlat tomonidan qo'yilgan Qo'yliq vodiy petagidan yuramiz, aka ukalar.